Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Buxoro viloyati kengashi vakillari Rossiya Federatsiyasi poytaxti Moskva shahrida bo'lishdi. Bu yerda ta'lim olayotgan o'zbekistonlik yoshlar va vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda harakatlar strategiyasi asosida O'zbekistonda amalga oshirayotgan islohotlar, saylov kodeksi hamda O'zLiDePning saylov oldi dasturi xususida hamyurtlarimizga alohida ma'lumotlarni taqdim etishdi. Bundan tashqari Moskvada mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz muammolari o'rganilib, davlatimiz rahbarining 2019 yil 20-avgustdagi xorijda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari va ularning oila a'zolarini himoya qilish kafolatlarini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mohiyati ham ularga keng tushuntirildi. 2019 yil 20 sentyabrdan O'zbekistonda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi, xalq deputatlari mahalliy kengashlariga saylovlarga start berildi va tabiiyki partiyamiz ham mana shu jarayonlarda targ'ibot tadbirlarini keskin oshiradi va mana shu bizani rejamizga asosan O'zbekiston tashqarisida ham mehnat qilayotgan, o'qiyotgan saylovchilarimizni oldiga borib, partiyamizni g'oyalari, maqsadlarini, saylovoldi dasturini targ'ibot qilishni maqsad qilib qo'yganmiz va bugun mana Moskva shahriga keldik. Moskva shahrida hozir mana ta'lim olayotgan talabalar, o'zbekistonlik talabalar va mehnat migrantlarimizni oldilariga kelib, mana shu partiyamizni saylovoldi dasturini va umuman O'zbekistonda bo'layotgan jarayonlar, islohotlar, ular qanday natija berayotganligi, O'zbekiston jamiyatida siyosatda o'zgarishlar bo'layotganligi to'g'risi juda ko'p, demak, atroflicha ma'lumotlar taqdim qildik va O'zbekistonda yaqinda o'sha 25 iyunda qabul qilingan saylov kodeksi mazmuniyatini, umuman O'zbekistonda bugungi saylovlar umuman boshqacha bir muhitda o'tayotganligi, boshqacha bir atmosferada o'tayotganligi, partiyalar aro raqobat aniq ko'rina boshlayotganligi, umuman olganda mana shu jarayonlarda ko'proq targ'ibot tashkilotlari bilan siyosiy maydonga kirib kelib, ko'pchilik ovozini, demak, qo'lga kiritishni asosiy maqsad qilib qo'yganligimizni, bularni hammasini o'sha bugungi Moskva shahrida kechayotgan uchrashuvlarimizda atroflicha tushuntirishga harakat qildik. Ana shunday uchrashuv Rossiya xalqlar do'stligi universitetida bo'lib o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mazkur oliygohda respublikamizning barcha viloyatlaridan talabalar ham turli yo'nalishlar bo'yicha ta'lim olishyapti. Xalqlar do'stligi universitetida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talaba yoshlarning siyosiy partiya faollari va senatorlar bilan uchrashuv bejizga tashkil etilmadi. Sababi mazkur dargoh Rossiyaning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Unda jahonning 157 davlatidan hozirgi vaqtda 32 mingdan ortiq talabalar bilim olayotgan bo'lsa, shundan 1000 nafarga yaqinni o'zbekistonlik yigit-qizlar tashkil etadi. Uchrashuvda yoshlar O'zbekistonda keyingi 3 yil ichida ro'y berayotgan o'zgarishlar borasida ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Tashrif buyurgan mehmonlar o'z navbatida bu yerdagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Baxtiyor Zaripov ham Rossiya xalqlar do'stligi universitetida ta'lim olayotgan yoshlardan biri. U asli Buxorodan, hozirda yer kadastri sohasini chuqur o'rganmoqda. O'qishni tugatgach O'zbekistonga qaytib, o'z kasbi bo'yicha ishlash va shu tarmoqni yanada rivojlantirishga o'z hissasini qo'shish niyatida. Men ham Rossiyadagi xalqlar do'stligi universitetida o'qiyman. Buxoro shahrida tug'ilib o'sganman. Kelgusida yer kadastri sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lib yetishmoqchiman. Rossiyada bu borada yetarli tajriba bo'lgani bois aynan shu oliy dargohni tanladim. O'qishni yakunlab, albatta O'zbekistonga, ya'ni Buxoroga qaytib ketish niyatidaman. Mutaxassisligim bo'yicha ishlab, shu tarmoq rivojiga o'z hissamni qo'shishni ko'nglimga tugib qo'yganman. Bugun uchrashuv menga juda ham yoqdi. Tadbirda ishtirok etgan O'zLiDep siyosiy partiyasining Buxoro viloyat kengashi vakillari, senatorlar bizga O'zbekistondagi barcha yangiliklarini haqida batafsil gapirib berishdi. Haqiqatan ham respublikamizda keyingi 3 yil ichida juda ko'p o'zgarishlar ro'y bermoqda. Men har yili yozgi ta'tilga Buxoroga borganimda buni sezyapman. O'zLiDePning saylovoldi dasturi ham yaxshi tuzilgan ekan. Asosiy e'tibor yoshlar muammolariga qaratilgan ekan. Bu menga ma'qul keldi. Men albatta 22 dekabr kuni O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasida ochiladigan saylov uchastkasiga borib, o'z fuqarolik burchimni bajaraman va munosib nomzod uchun o'z ovozimni beraman.
Jahongirning ham orzulari talagina u kelajakda psixolog bo'lmoqchi. Hozir Rossiya xalqlar do'stligi universitetining 3-bosqich talabasi. Uchrashuvda ham u so'z olib, to'planganlar e'tiborini o'z loyihasiga qaratdi. Oldimizda turgan asosiy masala talabalarga qulaylik yaratish, o'qish sifatini oshirish. Ma'lumot uchun hozirda Rossiya Federatsiyasi hududida 26 mingdan ortiq talaba o'qiydi va istiqomat qiladi. Ulardan 7400 mingi byudjet asosida, qolgan barcha talabalar esa shartnoma asosida ta'lim oladi. Hammaga ma'lumki, talabalarning ko'pchiligi o'z kontraktini to'lash va boshqa shaxsiy xarajatlari uchun o'zi pul to'plashga harakat qiladi va o'qish bilan birga ishlashni boshlaydi. Ba'zilar uchun esa qaysi yo'nalishda o'qishini ham farqi yo'q. Diplom olish uchun oliy o'quv dargohiga haftada 3-4 marta kelib ketishadi xolos. Bu esa hozirda o'qish sifatining keskin kamayishi, yoshlarning yomon yo'lga kirib ketishi, radikal oqimlarning davomiga tushishi bilan ifodalanadi. Hozir aytib o'tganimdek, ish qidirib o'qishga ulgurmasligi, o'qish darajasi, davomatning kamayishi, moliyaviy muammolarning kelib chiqishi, iste'dodli talabalar uchun imtiyozlarning yo'qligi yuqorida ko'rsatilgan holatga olib keladi. 2016 yili shu Rossiyadagi Xalqlar do'stligi universitetiga o'qishga kirganman. Hozirda 3-kurs talabasiman, psixologiya yo'nalishida o'qiyapman. Uchrashuv juda ham yaxshi bo'ldi, ko'nglimdagidek. Juda ham kutganimdan darajada bo'ldi. Chunki har bitta talabalar, har bitta bizda boshqa universitetlarda ham talabalar bo'ldi. Ular ham o'zlarini savollarga javoblarini olishdi. O'zbekistonda ochiqni aytadigan bo'lsak, kundan-kunga yangiliklar, kundan-kunga yangi qonunlar, ya'ni har bitta qonunni tagida o'sha odamlarni hayotini yengillashtirish, osonlashtirish, oldingi qo'shichda aytadigan bo'lsak, qiyinchiliklarni oldini ko'rish, dunyo miqyosiga ko'tarilish masalasida ishlar ko'rtirilyapti. Biz albatta Rossiyadagi elchixonada borib, hammamiz, hamma talabalar, ya'ni o'zimizni do'stlarimizni iloji boricha hammani jalb qilgan holatda biz elchixonaga boramiz. Buxorodan Rossiyaga targ'ibot tadbirlarini o'tkazish uchun borgan UzLiDeP faollari orasida tadbirkorlar ham bor. Uchrashuvda Halimjon Safarov yoshlarga bugungi kunda O'zbekistondagi o'zgarishlar, tadbirkorlarga o'z biznesini amalga oshirish uchun yaratilayotgan qulayliklar xususida to'xtaldi. Yoshlar bilan studentlarni uchrashdik. Ular shu saylovlarga o'z hissalarini qo'shib, ishtirok etib, xursandchiliklarini ko'rsatmoqchilar. Hamma talabalar xursand, ulardan borib yotadigan joylardan borib xabar oldik, o'qiydigan auditoriyalarga kirib xabar oldik. Ular hammasi xursand. Bizani ko'rib O'zbekistondan kelib ular yana hozirgi vaqtda olib boriladigan siyosatdan hammasi bir mamnun, chiroyli bir hayotlarini borib o'sha yoqqa qo'shilamiz, yana o'z hissamizni qo'shamiz deb bizaga fikrlarini bildirishdi. O'zbekistonlik yoshlar o'rtasida so'zga chiqqan Oliy Majlis Senati a'zosi O'zbekiston qahramoni Azim Latipov mamlakatimizda barcha sohalarda bo'lgani kabi qishloq xo'jaligi tizimida ham olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar o'z samarasini berayotganini alohida ta'kidladi. Yoshlarni oliy dargohni tugatib yurtga qaytishlarini, o'z sohalari bo'yicha mehnat qilish uchun barcha imkoniyatlar yaratilayotganini aytib o'tdi. Uchrashuvlar ichida mazmunli o'tdi. Biz O'zbekistonga bo'layotgan islohotlarni mana prezident Shavkat Mirziyoyevning mana xalqimizga nisbatan, mana shu yoshlarga nisbatan ularning mehrlarini mana shuga targ'ibot qilishga keldik. Mana yoshlar bilan uchrashdik, minglab yoshlar bilan. O'rga o'qiyotgan studentlar bilan uchrashdik. Ular o'qishni bitirib, mana O'zbekistonning mustaqilligini mustahkamlashga, uni siyosiy faolligini yaxshilash uchun borishlarni o'rga taklif qildik. Mana O'zbekistonga nima ishlar bo'libdi? Bugungi kunga nimalar ishlar bo'libdi? Yoshlarga mehr, yoshlarga hurmat, ularni ish bilan ta'minlash O'zbekistonga juda siyosat darajasiga ko'tarilgan. Bugun mana shu yerdan borgan yoshlar, o'qib borayotgan yoshlar Obijon o'sharga borib ishlash sharoitlari bor. Bular o'zbek yoshlari, bular bizni farzandlarimiz, bular yurtboshimizni farzandlari bo'lamiz. Bular o'sharga bu yerga o'qib, o'sharga borib O'zbekistonning mustaqilligini mustahkamlashga, uni islohotlarni ishga tushirishga, mana islohotlarni yaxshilashga, mana ko'p ishlarni bajarish uchun ular mana shu yerga minglab yoshlar o'qiyotganini biz ko'rdik. Ular bilan uchrashdik. Ularning yuziga, ko'ziga nisbatan qarab tursak, ularning bir mehri O'zbekistonga nisbatan yaxshi ekanligini biz ko'rdik. Bugun shu yoshlarimiz nasib bo'lsa o'qishlarini bitirib, borib o'sha yerga ishlab O'zbekistonning mustaqilligini mustahkamlar, uni kuch qudratini oshirishga o'zlarining munosib ishlarini qo'shishlarini bilan bizga fikrlarini bildirdi.
Buxoro xalqaro aeroporti direktori, Oliy Majlis Senati a'zosi Tohir Bahronovning chiqishi asosan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining saylov oldi dasturi mazmun mohiyatiga yo'naltirildi. Saylovlarga start berildi. Bizning ishbilarmon va tadbirkorlar partiyasi ham shu chetda turmasdan o'zini ana shu partiya qo'ygan ustuvor vazifalarini qo'yish maqsadida Rossiyaning Moskva shahriga bir guruh do'stlar bilan yetib keldik. Kelishgan maqsad bitta. Bu ham ana shu bizning partiyamizni targ'ibot qilish. Partiyamizning o'zining maqsadini, mazmunini, kelajagini targ'ibot qilish. Chunki bilamizki, O'zbekistondan bugun juda ko'plab yoshlar ta'lim olmoqda Moskva shahrida. Bizlar kelganimiz bizning kelishdan maqsadimiz shu yoshlar bilan uchrashib, ularning hayoti bilan, turmushi bilan, o'qish bilan shug'ullanib shu bilan, chunki yurtboshimiz aytganlardek, bizning kadrlarimiz o'zimizga kerak deganlardek, chunki biz ham kelib shu yurtboshimiz siyosatlarini, o'sha bugun olib borgan siyosatni, bugun yoshlarga berilgan hamma imtiyozlarni aytib berish haqida keldik. Chunki 10 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan afzal deganga o'xshab, bizga kelib ana yoshlar bilan uchrashda maqsad O'zbekistonning yoshlari faqat O'zbekiston deydi. Bugun ana olib boradigan yurtboshimiz siyosatini eshitib juda ham xursand, dimog'lari cho'q. Ajoyib, bizlar ham tezroq o'qishlarni bitirib, borib o'z hissamizni qo'shaylik. Shu O'zbekistonga yurtimiz hissam qo'shay degan shunday bilasizmi, kayfiyat bilan yurishibdi. Bizlar bu kayfiyatni ko'rib, bizga yana bizga kayfiyat qo'shildi. Men o'ylaymanki, haqiqatan o'zimizning yoshlarimiz borib O'zbekistonda borib ana shu o'zlarining hissalarini qo'shay degan umiddaman. Ko'rib turganingizdek, O'zbekistonda siyosiy partiyalar saylov oldi targ'iboti qizg'in palaga kirdi. Oldinda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlari deputatlikka nomzodlar ko'rsatish bosqichini boshlashlik vazifa turibdi. Tabiiyki, siyosiy partiyalarning mamlakat tashqarisida bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'rtasida mana shunday targ'ibot tadbirlarining o'tkazilishi bo'lajak saylovlarda o'z nomzodlarining salmoqli natijalarga erishishiga xizmat qiladi. Obid Shabanov, Dmitriy Novoselov, Olimjon Ziyoyev, Moskvadan maxsus O'zbekiston 24 telekanali uchun.